Sağlıqni saqlashga oid mavzuni davom ettiramiz. Ma'lumki, sil kasalligi butun dunyoda xavfli sanalib, o'lim bilan yakunlanuvchi kasalliklar orasida ikkinchi o'rinda turadi. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, har yili dunyoda 10 millionga yaqin inson sil kasalligiga chalinadi. Bu ko'rsatkich COVID pandemiyasi paytida yanada ortdi va ushbu xastalik bo'yicha samarali dori vositalarining yo'qligi ana shu silga chalingan bemorlar uchun katta muammo edi. Deyapmiz chunki O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Bioorganik Kimyo institutining bir guruh olimlari tomonidan Biomairin 600 mg original preparati yaratildi. Lobar Po'latova mazkur dori vositasini ishlab chiqqanlar faoliyati bilan tanishdi va lavha tayyorladi. Aynan shu laboratoriyada ushbu dori vositasi poligalakturon kislotasi ya'ni pektin va silga qarshi preparatlar izoniazid, etambutol va rifampitsin asosida olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda har yili 25 mingga yaqin kishi silga chalinadi. Nafaqat olimlar, balki shifokor va bemorlar nihoyatda samarali deb ta'riflayotgan preparatning yaratilishi sil kasalligi muolajasi uchun haqiqiy yangilik bo'ldi. Uzoq muddat mobaynida nojo'ya ta'sirga ega bo'lgan preparatlar bilan davolanish mobaynida bemorlarda qo'shimcha yondosh kasalliklar kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi. Xususan jigarda gepatit kabi kasalliklar kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Mana bu muammolarni hisobga olgan holatda biz mana shu amaliyotda qo'llaniluvchi izoniazid, etambutol, rifampitsin kabi preparatlarini biz polimer asosga kimyoviy bog'lar vositasida bog'lashga ustida izlanishlar olib oldik. Bu polimer asos sifatida biz tabiiy pektin moddasidan foydalandik. Sinov davrida kuzatilishicha Biomairin preparatining sil kasalligiga qarshi boshqa dori vositalariga nisbatan organizmga nojo'ya ta'siri bir necha marta kamaygan hamda samarali ta'sir vaqti bir necha bor ortgan. Dori vositasi patogen hujayralarga yo'naltirilgan ta'sir ko'rsatadi. Silning turli shtamlarga nisbatan yuqori faollikka ega. Shuning uchun bu doriga men o'ylayman, kelajakda juda qiziqish katta bo'ladi. Buni shundan keyingi ketayotgan onkologik preparatlar ham mana bu dori isbotladiki, dori vositalarini o'tkir zaharliligini buni makromolekulyar sistemalarga bog'lash orqali kamaytirish mumkin ekanligini. Hozirgi kunda mazkur dori vositasini tibbiyot amaliyotida qo'llash uchun ruxsat olish maqsadida yakuniy bosqich klinik sinovlari o'tkazilmoqda. Biomairin preparatini klinik oldi sinovlari spesifik faolligi, ya'ni bevosita sil kasalligi shtamlariga qarshi faolligi Respublika ixtisoslashtirilgan fiziatriya va pulmonologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi ilmiy xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazildi va bu natijalar shuni ko'rsatdiki, ananaviy preparatlar bilan taqqoslanganda klinik oldi sinovlari aynan Biomairin preparati amaliyotda qo'llanuvchi preparatlarga nisbatan ancha zararsiz, organizm uchun nojo'ya ta'sir ekan. Fanlar Akademiyasining Bioorganik Kimyo instituti olimlari yanada izlanishda.